Jahongir Otajonov jarimaga tortildi. 3-chi jahon urushi boshlanyaptimi? Kim Chen In yadro quroldan foydalanish bilan tahdid qildi. AQSh va Isroil o'rtasidagi munosabatlar yomonlashdi. O'zbekiston Yaqin Sharqdagi vaziyat shiddat bilan keskinlashayotganidan chuqur xavotirda. Rossiya Ukrainaning NATOga qo'shilishiga to'sqinlik qila olmaydi. Mark Rutte. 3-chi jahon urushi boshlanyaptimi? Eron Isroil tomon minglab raketalar yomg'iri yotirayotgan bir paytda AQSh o'z floti va samolyotlarini Isroil bilan birga Eronga qarshi zarba berish uchun Yaqin Sharqqa ko'chirib o'tkazmoqda. The Economist jurnalida 2 oy oldin Isroilning Livanga operatsiyasi haqida maqola chop etgan va bundan so'ng Eron Isroil o'rtasida katta urush yaqinlashib kelayotgani qayd etilgan postlarni ham joylagandi. Ayni paytda jurnal analitiklari mojaro qanday tugashini, ommaviy qirg'in qurolini birinchi bo'lib kim qo'llash haqida bosh qotirmoqda. Eron mudofa vaziri ushbu amaliyotda eng ilg'or raketa imkoniyatlaridan foydalanilmagani haqida gapirayotgan bo'lsa, bir tomondan Isroil har qanday hujumga javob qaytarishi va Eron yadroviy inshootlarga to'g'ridan-to'g'ri hujumlar boshlanishi haqida ogohlantirgan. Rossiya Ukrainaning NATOga qo'shilishiga to'sqinlik qila olmaydi. Mark Rutte. NATOning yangi bosh kotibi Mark Rutte 3 oktyabr kuni Kiyevga tashrif buyurdi. Vladimir Zelenskiy bilan uchrashdi. Menimcha Ukraina NATOning to'liq a'zosi bo'ladigan kun keladi. Shuni qo'shimcha qilmoqchimanki, agar kimdir boshqacha fikrda bo'lsa, unda bu masalada Rossiya ovoz berish huquqiga ega emas, dedi tashkilotning yangi rahbari. Uning so'zlariga ko'ra, Ukraina bir qator NATO mamlakatlari bilan xavfsizlik shartnomalarini imzolagan, ko'p milliard dollarlik yordam olgan va uning qurolli kuchlari tobora ittifoqqa qo'shilishga tayyorligini oshirmoqda, deb ta'kidlagan Rutte. Jahongir Otajonov jarimaga tortildi. Jahongir Otajonov avtomobilini 195 km/soat tezligiga chiqarib harakatlangani aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Xonanda buni o'zi videoga olib, ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga joylagan. Piyodalar o'tish joyiga kelganida avtomobil tezligi 140 km/dan yuqori bo'lganligini ko'rish mumkin. Yo'l harakati xavfsizligi xizmatining xabar berishicha, xonandaga nisbatan o'rnatilgan tartibda chora ko'rildi. Aslida to'g'ri hisoblamayman. Avvalo o'zim uchun xavfli insonmizda haydab ko'rdim. Bundan keyin e'tiborli bo'lamiz, degan Jahongir Otajonov. Unga nisbatan yo'l harakati qoidalarining 75-bandi, harakat davomida tezlikni me'yordan oshirganlik va 12-bandi, uyali aloqa telefonidan foydalanganlikda nazarda tutilgan qonunbuzarlikni sodir etgani uchun tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Bazaviy hisoblash miqdorining 9 barobari, 3 million 400 ming so'm miqdorida jarima solindi. Kim Chen In yadro quroldan foydalanish bilan tahdid qildi. Shimoliy Koreya yetakchisi Kim Chen In Koreya xalq armiyasi maxsus bo'limlari o'quv bazasiga tashrif buyurdi va u yerda o'tayotgan mashg'ulotlarni kuzatdi. Uning ta'kidlashicha, agar mamlakat hujumga uchrasa, hech ikkilanmasdan barcha mavjud kuchlardan, jumladan yadroviy quroldan foydalanadi. Shimoliy Koreya yetakchisi Janubiy Koreya prezidenti Yun Sok Yolni qo'g'irchoq deb atab, Janubiy Koreya rasmiylari va AQSh o'rtasidagi yadroviy ittifoqni tanqid qilgan. Agar o'ta ahmoqlik va beparvolikka botgan dushmanlar bizning takroriy ogohlantirishlarimizga e'tibor bermasalar va Janubiy Koreya hamda AQSh ittifoqiga ishonib, Shimoliy Koreya suverenitetiga kuch ishlatishga harakat qilsalar, biz rahm qilmaymiz, deya qo'shimcha qilgan Kim Chen In. Siyosatchi Shimoliy Koreya olimlarini yadroviy tahdidlarga javob bera olish uchun yadroviy materiallar ishlab chiqarishni ko'paytirishga chaqirgan. O'zbekiston Yaqin Sharqdagi vaziyat shiddat bilan keskinlashayotganidan chuqur xavotirda. Tashqi ishlar vazirligi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi Yaqin Sharqdagi vaziyat yuzasidan bayonot bergan. Bayonotda O'zbekiston Yaqin Sharqdagi vaziyat shiddat bilan keskinlashayotganidan chuqur xavotirdaligini bildirdi. Tanglik darajasining yanada ortishi keng mintaqada xavfsizlikka nisbatan bo'lgan xatar va tahdidlarning misli ko'rilmagan darajada kuchayishiga va butun xalqaro hamjamiyat uchun oldindan aytib bo'lmaydigan oqibatlarga olib kelishi mumkin. Biz qarama-qarshi tomonlarni vazminlikka va keskinlikning yanada kuchayishiga olib kelishi mumkin bo'lgan harakatlardan tiyilishga chaqiramiz. O'zbekiston tomoni mojaroni xalqaro normalar va Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining qarorlariga muvofiq tinch yo'l bilan hal etish uchun shoshilinch choralar ko'rish zarurligini yana bir bor ta'kidlaydi, deb ta'kidlangan bayonotda. AQSh va Isroil o'rtasidagi munosabatlar yomonlashdi.
The Washington Post. AQSh va Isroil o'rtasidagi munosabatlar yaqin sharqdagi mojaro sababli jiddiy darajada yomonlashdi. Bu haqda The Washington Post xabar qilgan. Nashrning yozishicha, AQSh prezidenti Joe Biden yil davomida bir necha bor Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahuga murojaat qilib, uni strategik tinchlik rejasiga e'tibor qaratishga chaqirgan. Bundan tashqari, AQSh prezidenti ommaviy nuqtalarda va shaxsiy muloqotlarda ham Isroil rahbarini jazolash istagidan voz kechishga chaqirgan. Biroq Netanyahu ommaviy ravishda AQShning G'azo va Livandagi o't ochishni to'xtatishga oid takliflarini rad etib, Oq uyni qurol yetkazib berishni kechiktirayotganlikda ayblagan. Qayd etilishicha, Isroil G'azoga gumanitar yordam yetkazib berishni bir necha bor to'sib qo'ygan yoki kechiktirgan. Shu bilan birga ommaviy ravishda buni rad etgan. Manbalarning ta'kidlashicha, Vashingtonning bosimi bo'lmaganida Isroil yordamning hatto minimal miqdorini ham yetkazib berishga ruxsat bermagan bo'lardi. Bundan tashqari, Isroil AQSh tomonidan berilayotgan xavfsizlik kafolatiga suyanib, jarayonga AQShni xabardor qilmasdan Iordan daryosining g'arbiy sohili, Suriya va Erondagi hujumlarni amalga oshirgan. Nashrga ko'ra, Oq uy hozirda Netanyahudan Eronning raketa hujumiga javob qaytarmaslikni, ayniqsa neft va yadroviy infratuzilmalarga zarba bermaslikni talab qilmoqda. Ammo Isroil bosh vaziri demokratlarning talablariga quloq solmayapti.